Rivojlanayotgan Osiyo mamlakatlarining sekinlashib borayotgan o'sish prognozlari joriy yilda koronavirus pandemiyasi sabab sezilarli darajada zaiflashib bormoqda. Bu haqda Osiyo rivojlanish banki xabar berdi. Ma'lumotlarga ko'ra, 2020-yilda Xitoy va Hindistonda o'sish prognozlari o'tgan yilgi 5.2% ko'rsatkichidan 2.2% ga pasayishini taxmin qilmoqda. Idoraning bosh iqtisodchisi Yasuki Savada virtual ravishda o'tgan brifingda pandemiya moliyaviy inqirozga aylanishi, turizm bilan bog'liq tarmoqlar katta zarar ko'rishi mumkinligi haqida ogohlantirdi.